Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bugun sizlar bilan Agromat YouTube kanalimizda do'konimizdagi barcha mini traktorlarni obzor qilamiz. Video davomida Zubr 1105, 1115, 1125 mini traktorlari, Sintay brendidagi 304, 404, 504 mini traktorlar hamda yangi kelgan yer yong'oq o'rish kombaynlarini hammasini birma-bir obzor qilib narxlar bilan batafsil tanishtirib o'tamiz. Videomiz boshlashdan oldin manzilimizni eslatib o'tamiz. Manzilimiz Vohadan kelganingizda, Erkinpostdan Toshkentga kirganingizda o'ng qo'lda Agromat mini traktorlar do'koni, vodiyli akalarimiz uchun vodiyda Qo'qon, Dang'araz Achchas bozorida hamda Namangan, Lolada filiallarimiz bor. Bozorimizni boshladik. Bu traktorimiz Zubr 1125 mini traktori, 25 ot kuchiga ega, bir portion, oldi orqasi tortadi, bartavoy, orqasida vomlari bor, 540 hamda 1000 оборотda ishlaydi. Siz bemalol o'sha mamlaqa dori separadigan apparatlar yoki vomga uylanadigan hamma qishloq xo'jalik agregatlarini ishlata olasiz. Oldiga jatka, orqasiga rotorni kasilka bemalol ishlata olasiz. Ikki korpusli plyug chizerlari ham ishlata oladi. 1,5-2 tonnagacha aravada yuk tortib bera oladi bu traktorimiz. Yoqilg'i sarfi soatiga 1,5-2 litr nagruzkada. O'zini narxini ichida, komplektida xuddi shunaqa ikki korpusli plugi hamda 1.30lik tuproq maydalaydigan frezasi bor. Shuni o'zini narxini ichida shu traktorimizga qo'shib beriladi. Shu traktorga xohlasa naqd pul bilan kelsanglar, hammasini kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Bunisi Zubr 1115 mini traktori, 22 ot kuchiga ega, bir portion, faqat orqasi tortadi bu traktorimizni. Boshqa traktorlardan buni farqli jihati, bu oldi balonini ham, orqa balonini ham zavodskoy razmeriga qo'yib kengaytirib toraytirsanglar bo'ladi bemalol. Oldi balonini bu yerdan, orqasini palavos kengaytirib toraytirsanglar bo'ladi. Boshqa traktorlarda bunaqa narsasi yo'q. Oldi balonini kengaytirib toraytirib bo'lmaydi. Shu jihatdan farq qiladi. Xo'p, 22 ot kuchi, bunda ham komplektida 1.15lik tuproq maydalaydigan frezasi va ikki korpusli plugi qo'shib beriladi. O'zini narxini ichida. Zubr 1115 mini traktorimiz komplekt o'sha frezasi, ikki korpusli plugi bilan 45 million. Zubr 1125 mini traktorimiz 1.30 frezer hamda o'sha ikki korpusli plugi bilan 65 million. Bular перечисление narxlari. Naqd pul bo'lsa, xudo xolasa kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Bu yerda Sintay brendidagi mini traktorlarimiz bor. Sintay 304, 404, 504. Bu ikkalasi ko'k va sariq traktorlarimiz. Sintay 304 brendi 30 ot kuchiga ega, 3 ta portion, oldi orqasi tortadi, rollari ham gidravlika. Bu traktorimiz yana ham kuchaytirilgan holatda olib kelingan. Понижний повыше ikkalasida ham 4 tadan 8 ta skorost bor. Soatiga 3,5-4 litr salarka yeydi, ko'rsangiz bo'ladi. Sifati ancha yaxshi ishlangan. Orqasida tashqi 2 talik silindr hamda kompressor bilan jihozlangan traktorimiz. Vom обороты 540 hamda 1000 оборотda ishlaydi. Bunda ham xuddi shunaqa tashqi 2 talik silindr kompressorlar bilan jihozlangan. Bemalol 2 korpusli, 3 korpusli pluglarni o'zi yerga botirib ishlatib bera oladi. Xuddi shunaqa 1.30lik, 1.40, 1.50lik tuproq maydalaydigan frezerlarni ham ishlata oladi. Traktorlarimiz palavos bo'lgani uchun bemalol razmeriga qo'yib kengaytirib toraytirsanglar bo'ladi. 60, 70, 80, 90 agatlargacha ham kengaytirib toraytirsanglar bo'ladi. Narxga keladigan bo'lsak, bu traktorlarimiz 115 million so'm. Ikkalasi ham 30 ot kuchli traktorlarimiz 115 million so'm. Naqd pul bo'lsa, xudo xolasa kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Mabodoga misol pulinglar yetmagan holatda, misol sizni 80 million yoki 90 million pulingiz bor, lekin bu traktorimiz 115 million bo'lgani uchun siz ozgina pulingiz yetmayapti. Aynan bu holatlarda sizlarga foizsiz halol nasiyaga rasroshkaga ham qilib bera olamiz bu traktorlarni. Bu traktorimiz Sintay 404 mini traktori, 40 ot kuchiga ega, 4 portion,
oldi orqasi tortadi. Motor korobkasi Yuto traktorlarini motor korobkasidan qo'yilgan. Orqasida tashqi ikkitalik silindr hamda kompressorlar bilan jihozlangan. Ancha sifati yaxshi ishlangan traktorimizni ham. 1.30 dan 1.60 gacha bo'lgan tuproq maydalaydigan frezerlari bemalol ishlata oladi. 2,5-3 tonnagacha aravada yuk torta oladi. 3 korpusli plug, chizel hammasini ishlatib bera oladi. Xullas o'sha bog' ishlarini, dala ishlarini hammasini bemalol qiynalmasdan qiladi. 40 kuchli traktorimiz. Traktorimizning narxi keladigan bo'lsak, 40 kuchli traktorimiz 135 million so'm. Narxga kelishtirib arzon narxda qilib beramiz. Bu traktorimiz Sintai 504 mini traktori, 50 ot kuchiga ega, 4 portion, oldi orqasi tortadi. Xuddi 40 ot kuchli traktordagidek, buni ham motor korobkasi Yuto traktorlarning motor korobkasidan qo'yilgan. Traktorlarimiz o'sha zavodskoy 60-70 agatlarga tushadi. Palovos bo'lgani hisobiga razmeri qo'yib, kengaytirib, toraytirsalar bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin. Orqasida 2 metrli frezer bor. Bemalol ko'tarib ishlatib bera oladi. 50 ot kuchli traktorimiz o'sha 160, 180 tuproq maydalaydigan frezerlar ishlata oladi. Orqasida tashqi ikkitalik silindr hamda kompressorlar bilan jihozlangan bom обороты 540 hamda 1000 оборотda. Traktorlarimizda понижний повыше 4 tadan 8 ta skorostidan tashqari xuddi shunaqa reverslar bilan jihozlangan. Elektron tablo hamda sizingiz ham ko'rsangiz bo'ladi. Juda ham yumshoq ishlangan. Soatiga nagruskada 4 litr, uzog'i 4 litr salarka yeydi. 50 ham 40 ot kuchli traktorimiz ham. 50 ot kuchli traktorimiz 155 million so'm. Narx pulga xudo xolasa kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavka xizmatlarimiz bor. Xo'p, bularni ancha kishi so'radi, ko'p kishi kutdi. Yer yong'oq kombaynlari, yer yong'oq o'rim kombaynlari ham mana hozir magazinda sotuvga tayyor. Yoqilg'i shissalarga bemalol o'sha bir kunda 10 gektargacha ham bemalol yer yong'oq o'rsanglar bo'ladi. Rollari gidravlika, понижний повыше 3 tadan 6 ta skorostlari bor. Bemalol maza qilib ishlatsanglar bo'ladi. Bu kombaynimizga mablag' yetmasa lizingga ham chiqarib beramiz. 3 yilgacha ham lizingga qilib bera olamiz bu kombaynlarimizni. Batafsil ma'lumot uchun pastda nomer qoldiramiz. Shu nomerlarga murojaat qilsanglar, yana ham batafsilroq ma'lumot beramiz. Xo'p, bu yerda 1105 mini traktorlarimiz bor. Zubur 1105 mini traktorlarni o'sha eng so'nggi modellaridan kelgan 18 ot kuchi, o'sha oldida o'sha 6 talik farasi bor. Mana alohida akkumulyatorga zaryad beradigan dinam, orqa balon razmerlari katta, mana ko'rsangiz bo'ladi. Palovosi ham keng, bemalol kengaytirib toraytirsangiz bo'ladi. Понижний повыше 4 tadan 3 tadan 6 ta skorosti hamda mana qo'shimchasiga blokirovkalari ham bor. Rushnoy tormozi ham bor. Alohida tablolar bilan jihozlangan. Komplektida 1.15 lik tuproq maydalaydigan frezasi hamda 2 korpusli plugi bor. Buni ham kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Buni ko'rsangiz bo'ladi. Mana rasporeditelь ham ikkitalik orqadagi frezer plugidan tashqari bemalol oldiga zatkani silindrli qilib o'rnatsanglar bo'ladi. Bu traktorimiz Zubur 196 mini traktori, yangi model, hech kimda yo'q. Zubur 196 16 ot kuchiga ega, 1 portion, faqat orqasi tortadi. Понижний повыше bunda ham mana 3 tadan 6 ta skorosti bor. 1105 lardan farqli o'laroq buni korobkasi ancha yaxshi ishlangan, sifati ancha yaxshi. Orqa balonni razmeri qo'yib kengaytirib toraytirsangiz bo'ladi. Buni ham komplektida 1.15 lik frezasi hamda 2 korpusli plugi bor. Ahamiyat bersangiz bo'ladi. Mana bunda xo'p, mana inshollari hamda mana orqasida tashqi ikkitalik silindri bor bunda. Plug chizillari bemalol yerga botirib berishga yordam beradi. Mana qo'shimcha narsalarni qo'yish uchun ham mana rasporeditellari ikkitalik. Sifati ancha yaxshi. Bunda ham понижний повыше rejimlari bor. 16 ot kuchiga ega. Naqd pul bo'lsa, xudo xolasa kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz.
Bu yerda space jatkalarimiz bor. 120 lik vertikal pichog'i bor, universal, tepa qatorli hamda bunaqa space jatkalarimizdan ham kelgan 9 ot kuchi benzinli. Xudo xolasa bularni ham kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Bu yerda Zubur 1100 motobloklari ham bor. Juda ko'p kishi qiziqadi, buni ishlatganlar biladi. 18 ot kuchi bu ham. Hamma o'sha komplektidagi plugi, frezasi, sideniyasi bilan birga beriladi. Tayyor. Kelsanglar, xudo xolasa hammasini ishlatib ko'rsatib yurg'izib beramiz. Hammasi tayyor holatda. Bu yerda katta mini traktorlar uchun tuproq maydaladigan frezerlarimiz ham bor. 130 dan tortib 220 gacha 2 xil frezerimiz bor. Bir tarafi bunaqa o'sha sepda harakat oladigan bunaqa model frezerlarimiz bor va o'rta reduktordan harakat oladigan tuproq maydaladigan frezerlarimiz bor. 130, bular 130, mana bu 160, 2 metrli hamda 220. 130, 160, 2 metrli, 220 razmerdagi tuproq maydaladigan frezerlarimizdan hozir nalichida bor. Kelishtirib hammasini arzon narxlarda qilib beramiz. Urug' ekish uchun bu yerda 3 qatorli, 4 qatorli selkalarimiz ham bor. Xo'p, buni 30-40 ot kuchli traktorlarga 4 qatorli selkani 50-60 ot kuchli va undan yuqori bo'lgan traktorlarga qo'ysalar bo'ladi. Donli urug'larni ekish uchun mo'ljallangan, razmeri qo'yib, regirovka qilib, kengaytirib, toraytirib bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Sifati ancha yaxshi, bularni ham kelishtirib arzon narxlarda qilib beramiz. Manzilimizni yana bir bor eslatib o'taman. Manzilimiz Vohadan kelganingizda, Erkin postdan Toshkentga kirganingizda o'ng qo'lda Agramach mini traktorlar do'koni. Yana ham batafsilroq ma'lumotlar uchun pastdagi nomerlarga murojaat qilsanglar, yana ham batafsilroq ma'lumot beramiz. Videomiz yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'ling, chunki aynan siz qidirayotgan mini traktor yoki qishloq xo'jaligi texnikasi bizning kanalimizda bo'lishi mumkin.